Agar inson iymon keltirib, Allohning aytganini qilib, nafsini demak o'sha Alloh aytgan tarafga buradigan bo'lsa, harakat qiladigan bo'lsa, uni nafsi endi lavvomaga aylanadi, malomatchi nafs. Egasiga, "Hoy, nimaga uxlayotibsan? Tur, namozingni o'qi. Kech qolding-ku" deydi. "Nimaga falon narsani qilmayapsan? Bu farz-ku. Qilmasang gunohkor bo'lasan" deb haligi malomatchi bo'lib qolgan nafs iymon bilan qurollangani uchun egasini doim yaxshi ishga, ibodatga, xayrga, barakaga, hamma yoqqa yaxshilik qilishga chorlaydi. Ana endi o'sha malomatchi nafsining malomatini e'tiborga olib, banda o'zini o'ngmasa, ibodatini o'rnida ado etsa, shariat aytgan narsalarni qilsa, butun mavjudotga yaxshilik qilib yomonlikdan tiyilsa, keyin tarbiya topib borib insonning qalbi nima bo'ladi? Nafsi mutmainna bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Uncha buncha narsaga e'tibor bermaydigan, faqat Alloh bilan birga bo'ladigan holatga aylanadi.